Amudaryo tumanida bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyil asosida o'zlariga biriktirilgan 10 nafar tarbiyasi og'ir, ma'naviy ko'makka muhtoj, uyushmagan ishsiz yoshlarga yaqindan yordam berib kelayotgan nuroniylar o'rtasida shu nomdagi ko'rik tanlovining tuman bosqichi bo'lib o'tdi. Ko'rik tanlovda Qoraqalpog'iston Respublikasi nuroniy jamg'armasi boshlig'i Tursunboy Abdijabborov, Amudaryo tumani hokimining oila va xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosari Go'zal Saburovalar ishtirok etib, tanlov avvalda yig'ilganlarga prezidentimiz tomonidan yoshlarga berilayotgan e'tibor hamda yoshlar tarbiyasiga mas'uliyat bilan yondashayotgan faol nuroniylar tomonidan hamkor tashkilotlar bilan birgalikda amalga oshirilayotgan ibratli ishlar to'g'risida ma'lumotlar berdilar. Mamlakatimizda yoshlar bilan ishlashning yangicha boshqaruv mexanizmlarini joriy etish, ular bilan ishlashning vertikal tizimini yaratish, yoshlar muammolarining bevosita mahallalarda hal etilishi, ta'lim muassasalarida ma'naviy, ma'rifiy va tarbiyaviy ishlarning samaradorligini yanada oshirish maqsadida mahallalarda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyil asosida uyushmagan yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimi yaratilishi bu borada muhim ahamiyat kasb etmoqda. Albatta, bunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-19-yanvardagi mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda 2023-11-martdagi keksa avlod vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda ularning ijtimoiy faolligini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlari har bir mahallada rahbarlikka olinib, ushbu qarorlar ijrosini ta'minlashga qaratilgan rejali sa'y-harakatlar boshlab yuborilgani o'zining ijobiy samarasini berdi. Keksa avlod vakillarining yoshlar bilan samimiy muloqotlari, ular hayotiga doir muammolarni ijobiy hal etish borasidagi qimmatli maslahat va tajribalari bois ko'plab tarbiyasi og'ir, ma'naviy ko'makka muhtoj yoshlarning hayoti yaxshi va ijobiy tomonga o'zgarib, xalqning mahalla institutiga bo'lgan ishonchi yanada ortdi. Chunki ma'naviy ko'makka muhtoj yoshlar bilan ishlash, ijtimoiy ma'naviy muhitni barqarorlashtirish, yoshlarni vatanga muhabbat, ezgulik va rahmdillik ruhida tarbiyalashga, nuroniylarning yoshlar o'rtasida milliy va umum insoniy qadriyatlarni asrab-avaylash borasidagi faoliyatini yanada takomillashtirishga qaratilgan ma'naviy ma'rifiy chora-tadbirlar muammoli yoshlar bilan nuroniylarning yakka-mayakka suhbatlari tufayli har bir ovul va mahallada o'nlab yoshlar o'z hayotlarini to'g'ri yo'lga solib oldilar hamda zarur kasb-kor egalari bo'lishdi. Amudaryo tumanida ham bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyil asosida fuqarolar yig'inlarida yurtimizning ijtimoiy siyosiy hayotiga o'zining munosib hissasini qo'shib kelayotgan obro'-e'tiborli, yuqori hayotiy tajribaga ega bo'lgan faol nuroniylar va faxriylarga hududlar bo'ylab 10 nafardan tarbiyasi og'ir, ma'naviy ko'makka muhtoj, uyushmagan ishsiz yoshlar biriktirib berilgan. Har biri 10 nafar yoshga mas'ul bo'lgan faol nuroniylar ishtirokidagi ko'rik tanlov 3 shart bo'yicha o'tkazildi. Nuroniylar o'zlariga biriktirilgan yoshlar bilan ishlash jarayonlari, ularni ish bilan ta'minlash, biror bir kasbni egallash uchun kasbga o'qitish, davlat tomonidan yo'naltirilgan subsidiya mablag'larini jalb qilish orqali yoshlar bandligini ta'minlash, oilaviy ajrashish va nizolarning oldini olish bo'yicha amalga oshirayotgan ishlar haqidagi fotoalbomlari bilan qatnashdilar. Ko'rik tanlov yakuniga ko'ra Bo'zsolma mahalla fuqarolar yig'inining faol nuroniysi Salomat Madaminova 124 ball bilan birinchi o'rinda. Durunki mahalla fuqarolar yig'ini faol nuroniysi Amangul Kayupova 113 ball bilan ikkinchi o'rinda. To'lqin ovullik faol nuroniy Rahima Xudoyberganova esa 112 ball bilan faxrli 3-chi o'rinni egallashdi. Hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi nuroniy jamg'armasi bo'limi tomonidan pul mukofotlari va diplom bilan taqdirlandilar. Ko'rik tanlovda faol ishtirok etgan barcha nuroniylarga Amudaryo tumani nuroniy jamg'armasi bo'limi tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Men Madaminova Salomat, bir nuroniy 10 yoshga mas'ul ko'rik tanlovining ishtirokchisiman. Bu ko'rik tanlov yoshlar tarbiyasida nuroniylarning faolligini oshirish maqsadida yo'lga qo'yilgan. Bu ko'rik tanlovda birinchi o'rinni olishim menga katta quvonch va kuch bag'ishlaydi. Men o'z tumanimning, Amudaryo tumanining mahoratini ko'rsatishim kerak deb o'ylayman. Menga bu katta ishonch va katta mas'uliyat beradi. O'z mahallamning, o'z tumanimning obro'sini ko'tarish uchun qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasida 39 nafar ishsiz fuqarolarning bandligi ta'minlandi.
Mamlakatimizda aholi, ayniqsa yoshlarning munosib ish o'rinlariga ega bo'lishida har tomonlama ko'maklashish hamda ularning bandligini ta'minlash maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilning 27-iyul kuni O'zbekiston mahallalar uyushmasi Amudaryo tuman bo'lma ma'muriy binosida tashkil etilgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi ham shular jumlasidandir. Tadbirda Amudaryo tumani prokurori katta yordamchisi Shariyat Joldasov, majburiy ijro byurosi tuman bo'lma boshlig'i Quvonish Yesenbayev, tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi boshlig'i Rashid Salayev, ovul va mahallalardagi hokim yordamchilari hamda hamkor tashkilotlar, tijorat banklari vakillari ishtirok etishdi. Shuningdek, mehnat yarmarkasida tumandagi 69 ta korxona va tashkilot vakillari tomonidan 407 ta mavjud bo'sh ish o'rinlari taklif qilindi. Yarmarkada 83 nafar, jumladan ishsiz fuqarolar, aliment to'lovchilar, nogironligi bo'lgan shaxslar, bitiruvchi yoshlar qatnashdi. Tadbirni tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi boshlig'i Rashid Salayev ochdi va olib bordi. Yarmarkada ishtirokchilarga tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi xodimlari tomonidan bo'sh ish o'rinlari va ularga aholini ishga joylashtirish, ishsiz aholini kasb-hunarga o'qitish, aholini xorijiy davlatlarga ishga yuborishga doir ma'lumotlar berildi. Shuningdek, mas'ullar tomonidan aholining mehnat huquqlari va mehnat muhofazasini ta'minlash masalalari bo'yicha huquqiy maslahat va ma'lumotlar olishlari uchun barcha sharoitlar yaratildi. Jumladan, videoroliklar namoyish qilinib, bannerlar orqali ma'lumotlar berildi hamda broshyuralar va bukletlar tarqatildi. Tadbir davomida hokim yordamchilarining tegishli tavsiyalari bilan Kuyuk Ko'pir, Toshyob, Qilchpoy ovullari hamda Ayoqchi, Xizreli, Oybek mahallalarida istiqomat qiluvchi 7 nafar ishsiz fuqaroga o'zini o'zi band qilish orqali daromadga ega bo'lishlari uchun subsidiya asosida faoliyat uchun zarur ish qurollari, shuningdek, ayollar uchun go'zallik salonida ishlatiladigan asbob-uskunalar berilib, ularning bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari Qipchoq ovul fuqarolar yig'ini binosida joylashgan kasb-hunarga o'qitish markazida tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha 3 oylik o'quv kursini bitirgan 10 nafar ishsiz xotin-qizlarga sertifikatlar topshirildi hamda ularga subsidiya asosida tikuv mashinalari olish uchun tavsiyalar berildi. Mehnat yarmarkasida 39 nafar fuqaro doimiy ishga joylashtirildi. Ularning 10 nafari aliment to'lovchi ishsiz fuqarolar, 1 nafari mehnat migranti, 1 nafari nogironligi bo'lgan shaxs, 17 nafari xotin-qizlar, 10 nafari yoshlar, shu jumladan 3 nafari oliy ta'lim muassasasi bitiruvchilaridir. Shuningdek, 5 nafar fuqaroga jamoat ishlariga yo'llanmalar berilib, 10 nafar ishsiz fuqarolar kasb-hunarga o'qitiladigan bo'ldi. Tadbir davomida ishtirokchilarga 3 ta monitorlar orqali tumandagi salohiyatli ish beruvchi korxona va tashkilotlar tomonidan taqdim qilingan bo'sh ish o'rinlari, xorijiy davlatlarda yirik ish beruvchi kompaniyalar tomonidan taklif qilingan ish o'rinlar, Toshkent va Nukus shaharlaridagi ishga marhamat monomarkazlari, Nukus qurilish kolleji, tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limiga qarashli kasb-hunarga o'qitish maskanlari faoliyatlari to'g'risida videoroliklar namoyish etib borildi. Shuningdek, mutaxassislar tomonidan 27 nafar fuqaroga bo'sh ish o'rinlari hamda ularga aholini ishga joylashtirish tartibi haqida, 18 nafar fuqaroga ishsiz aholini kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish tartibi bo'yicha, 23 nafar fuqaroga aholini xorijiy davlatlarda ishga yuborish to'g'risida, 11 nafar fuqaroga esa aholining mehnat huquqlari va mehnat muhofazasini ta'minlash bo'yicha huquqiy maslahatlar, zarur ma'lumot va tavsiyalar berildi. Chet davlatlarda ishlash istagini bildirgan fuqarolarga Zoom platformasi orqali to'g'ridan-to'g'ri ish beruvchilar bilan suhbatlarda qatnashish imkoniyatlari mavjudligi to'g'risida ham axborot berildi. Mamlakatimizda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan barcha sohalar singari qishloq xo'jaligida amalga oshirilayotgan tub islohotlar natijasida soha yanada rivojlanmoqda. Fermerlarimizning islohotlar mazmun mohiyatini chuqur anglab yetgan holda sohaga kirib kelayotgan yangi zamonaviy texnologiyalardan samarali foydalanayotganligi natijasida ish unumdorligi va hosildorlik yil sayin oshib bormoqda. Amudaryo tumanidagi Kamolov Gulmirza fermer xo'jaligi raisi Akbar Kamolov qishloq xo'jaligi sohasidagi yangi imkoniyatlardan samarali foydalanib kelayotgan ilg'or fermerlardan hisoblanadi. Akbar Kamolov joriy yil jami 60 gektar maydonda paxta yetishtirayotgan bo'lib, tumanimizning paxta xirmonini yaratishga munosib hissa qo'shmoqda.
Fermer bilan suhbatlashar ekanmiz, yer maydonlarini sug'orishda suv tejovchi texnologiyalardan foydalanish nafaqat suv resursini tejashga, balki sifatli hosil olishga, hosildorlikni yanada oshirishga xizmat qilishini ishonch bilan ta'kidlaydi. Akbar Kamolov hozirda 15 gektar paxta ekin maydonida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilgan va natijada suvning 25-30% tejalishiga erishgan. Fermer qishloq xo'jaligida zamonaviy texnologiyalardan foydalanishning ahamiyati yuqori darajada ekanligini ta'kidlab, kelgusi yil qolgan ekin maydonlarga ham tomchilatib sug'orish texnologiyalarini o'rnatishni, shu orqali sug'orishda ish unumdorligini oshirish hamda suv resursini yuqori darajada tejash va yaxshi hosil olishni maqsad qilgan. Mutaxassislar tomonidan keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, tomchilatib sug'orishda suv dalaga emas, o'simlikka beriladi. Mineral o'g'itlar suv tarkibiga qo'shilgan holda to'g'ridan-to'g'ri ildizga yetib boradi. Avval 10 ga yaqin suvchi talab qilingan yerni atigi bir kishi sug'orib chiqishi mumkin. Bu usul vaqtni, mablag'ni tejaydi va hosildorlikni oshiradi. Tomchilatib sug'orish orqali faqat ildiz tizimining namlanishiga erishiladi. Bunday holda suv o'simlik tomonidan kerakli miqdorda tezda so'riladi va uning o'sishi ham rivojlanishiga zarar yetkazilmaydi. Suv tuproqning faqat o'simlik ildiz tizimi yotadigan joylariga kiradi. U har bir o'simlik uchun bir tekis va doimiy ravishda zarur bo'lgan miqdorda yetkazib beriladi. An'anaviy sug'orish bilan solishtirganda tomchilardan foydalanish jarayonida tuproqning tabiiy tuzilishi buzilmaydi. Kuchli quyosh nurlari bilan o'simliklar nobud bo'lmaydi. Bu tomchilarning barglarga ham tushishi bilan izohlanadi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, Amudaryo tumanidagi jami 850 gektar ekin yer maydonlarida suv tejovchi texnologiyalarini joriy qilish rejalashtirilgan bo'lib, shundan 43 ta fermer xo'jaligining jami 650 gektar paxta maydonlarida tomchilatib sug'orish, 45 ta fermer xo'jaliklarining 200 gektar g'alla maydonlarida yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish bo'yicha shartnomalar tuzilgan. Bugungi kunda tomchilatishni rejalashtirdim 15 gektarga. Shu 15 gektarga kelib tomchilatishni hammasini o'rnatdi. Mana bizlarga qishloq xo'jaligini shunday imkoniyatlar yaratib berdi. Bizlar suvdan samarali foydalanyapmiz. Sababi 100% Alatog'on suvimizni 30-35% tejagan holda olib foydalanyapmiz. 60 gektar paxta yerim bor. 60 gektar. Xudo xolasa endigi yil, kelasi yil qolgan gektarlarimdan shartnoma qilib tomchilatishni o'rnatib, shunday suvlarni yanada tejashiga o'zimning hissamni qo'shaman degan umiddaman. Buning afzalliklari subsidiya qilib beryapti. To'lashga oldin qo'rqatgan edik. Yo'q, hammasi o'ngay, oson ekan. Shuning uchun fermerlarga ham suvga qiynalsa, suv borish yo'llari ariqlardan qiynalsa, shunday tomchilatishlar o'rnatsa, hech qiynalmasdan bir odamning o'zi 50 gektargacha sug'arsa bo'ladi ekan. Bizlar paxtadan 35 sentner, 30 sentnerdan paxta topshiramiz. 400-500 milliondan ortiq daromad olamiz. Endi bu tomchilatishning nisi sentneri 40 sentnerdan oshadi degan va'da berdi yigitlar, ishlagan yigitlar hammasi amalda ko'rgan ekan. Xudo xolasa bu yil 40 sentnerdan ziyod olamiz degan umiddaman. O'tgan yil 6 gektar bug'doyma tomchilatish o'rnatib berdi, yomg'irlatish o'rnatib berdi. Shuning hisobidan har yil 55-60 sentnerdan olib turgan bug'doyimni 70-75 sentnerga ko'tarildi, 15 sentner oshdi. Tomchilatish texnologiyasi birinchi suvni tejashga yordam beradi, ikkinchi hosildorlikda oshirar ekan. Tumanimizda qishloq xo'jaligi sohasining yana rivojlanishida yangi zamonaviy texnikalarning kirib kelishi ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Muhtaram prezidentimizning 2024 yilning 13 fevral sanasida imzolangan Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish va aholi bandligini ta'minlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 66 sonli qarori bu boradagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqishda muhim dasturiy amal bo'lmoqda. Qaror bilan respublikamizning Amudaryo, Beruniy, Chimboy va Qanliko'l tumanlarida 2024 yil 1 aprelga qadar qishloq xo'jaligi texnikalari bilan kompleks xizmat ko'rsatuvchi texnika servis markazlarini davlat xususiy sheriklik asosida tashkil etish belgilab berildi. Shu asosda tumanimizda tashkil etilgan Amudaryo yangi texnika servis mas'uliyat cheklangan jamiyati ham bugungi kunda soha rivojiga munosib hissa qo'shib kelmoqda.
Qaror ijrosini ta'minlash maqsadida mazkur jamiyatga 13 dona yangi zamonaviy texnikalar xarid qilish bo'yicha shartnomalar tuzilgan bo'lib, bugungi kunda jami 2 milliard 250 million so'm avans mablag'lari hisobiga 11 dona texnikalar yetkazib berilgan. 5 dona New Holland rusumli yuqori unumli surum traktorlari, 5 dona zamonaviy aylanma omochlar, 1 dona mexanik sialka shular jumlasidandir. Mazkur texnikalar bilan tumanimizdagi fermer xo'jaliklariga shartnoma asosida xizmatlar ko'rsatilib, ekin maydonlardan mo'l hosil olishga zamin yaratilmoqda. Hamda ish unumdorligi va sifati yanada oshib, yuqori mehnat samaradorligiga erishilmoqda. Ta'kidlash joizki, Qoraqalpog'iston Respublikasining mavjud tabiiy xomashyo resurslaridan samarali foydalanish orqali sanoat, qishloq xo'jaligi sohalarini jadal rivojlantirish, ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmalarini yaxshilash, tadbirkorlik va xizmatlar sohasini qo'llab-quvvatlash, shu asosda aholi bandligini ta'minlash hamda turmush darajasini oshirish maqsadida imzolangan prezident qarori respublikamizning kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Men hurmatli prezidentimizning 66-chi qarori bilan bu qishloq xo'jaligini juda katta e'tibor degan bo'lsa-da, asosiy Qoraqalpog'iston Respublikamizning ham adilni e'tibori ham bu yordam. 66-chi qaror bo'yicha Amudariya 50 Amudariya Biruni Qalliko'l Chimbay rayonlarini texnika ajratildi. Bu faqat Qoraqalpog'iston Respublikamiz uchun. Endi buni kreditni olish uchun bizlarga asosiy yordam bergan Qoraqalpog'iston Jo'qorg'i kengashining raisi Amanboy Tulyubayevich, Sabminning raisi Farhat Ermanov, bularga oldindan katta rahmat aytmoqchiman. Sababi shu texnikalarni olish uchun bizlarga tez yordam bergan, bir oy muddatning ichida olib bo'ldik. Bu olgan texnikamiz New Holland 60-70 markali, 60-70 markali texnika 213 atkichiga ega. Bu demak 5 texnika traktorni ham 5ta omoch oldik, aylanma omochdi. Bu degan gap 10ta traktorchi ish bilan ta'min bo'ldi degani. 10ta traktorchi ish bilan ta'min bo'ldi degani 10 oilaning boquvchisi imkoniyat bo'ladi boqishini. Endi aytadigan bo'lsak, bu omoch bilan traktordan tashqari Limkin selkisini ham oldik. Limkin selkisining afzalligi bu yerni shudg'orlab, sug'orib bo'lgandan keyin, lazerni planchib bo'lgandan keyin buni to'g'ridan to'g'ri selkit egaveradi. Bu kam xarajat bo'ladi. Sababi bizlarning Qoraqalpog'iston sharoitida oldin yerni suradi, keyin tekstiydi, keyin yana surish kerak bo'ladi, izlab malovozdik, bu ancha xarajat bo'ladi. Bir gektar yerni egish uchun kaminda 80-90 litr solyarka ketadi. Bu solyarkadan ham ekonom bo'ladi. Bu kreditga olingan 2 milliard 250 million so'mlik kreditning 12% NDSdan qoplanadi. 15% subsidiyadan qoplanadi. Hozirgi kunda 12% NDSning puli kelib tushdi. Biz kreditni yovdik. 1 milliard 70 million kredit olyapmiz. Mabodo endi tez orada subsidiya kelib qolgan taqdirda unda bizlar kreditdan 100% qutulib ketamiz. Buning hech qiyinchilik joyi yo'q. Shu yana bir marta prezidentimizga rahmat, bunchalik sharoit yaratib berganda. Hozirgi kunda mana texnikalarimiz bilan kaminda bir 400 million so'mlik obyom ishladik. Bu degan gap, shu traktorchilarga oylik maosh bo'ladi, traktorchilar oylik maosh olgandan keyin uyiga olib boradi, buni xo'jaligim bo'ladi. Endi traktorning unumdorligi zo'r. Bu ekis menada haydaydigan bo'lsa 18 gektargacha yer haydashi mumkin. Hozir xudo xolasi oldimizda kuzgi surim bor. Kuzgi surimda qishga kelasi yilning tayyorligi bo'ladi. Kelasi yilgi tayyorlik uchun buni oldindan lazerni ishlangan edi, aylanma omoch bilan surmaydigan bo'lsa yana nateks bo'lib qoladi. Shuning uchun aylanma omochga talab ko'p bo'ladi. Biz faqat o'zimizning rayonimiz emas, Qoraqalpog'iston Respublikamizning halagan rayonidan borib turib, mayli kuzgi shudgor bo'lsin, bug'doy ekish mavsumi bo'lsin, biz bu obyektni tayyormiz.